Hürmetli şıradoşlar, mahalledoşlar, şu yerde bir toplanıp, bana şu yaşlarımızda, teşkilatçılarda kıyan işlerini, yakınını görüyoruz biz. Bizi kışlak ilgariyem, köpçe işte namına, yakşı sıfatmına, yakşı namına tilge alınlardı. Bana bu hazır ki bizi hemcahatlıgımız kışlak dağlarda birbirge bugün mihir akıbeti yine tan közge teşlendi. İşte başlayan teşkilatçılarga, bana şu yaşlarımızga, bana şu yerde can kuydurup, hizmet kıldı. Gruplarga taşladı, başka kışlaklarga yürüp targ'ibot qilishdi. Mana shu yoshlarimiz ham hammasiga rahmat. Mana tashkilotchilik qilganlarga, mana shu xizmat qilganlarga, uyda turib yo boshqa joyda turib duo qilganlarni hammasiga Alloh o'zi ajrini bersin. Ularda hammasini o'zlarini o'ylagan orzu niyatlariga Alloh o'zi yetkizsin. Mana bu Anvarjon ham eson-omon borib, o'sha operatsiyalardan o'tib, yana tan qatarimizga eson-omon qo'shilib, yana xizmatlarda eldi, xalqni xizmatini qilishdi. Alloh o'zi nasib qilsin. Qishloq ahli hammalaringa rahmat. Bundan keyin ham mehr oqibatimizga, ahilligimizga ishqib ko'z tegmasin. Hammalaringa katta rahmat. Mana Anvarjonni uzoq Hindistonga davolanishga jo'natyapmiz ekan. Esonlik bilan omonlikdan borib kelishni Allohdan so'raymiz. Ularga shifo bersin. Mana shu bemorlik nimalarni tezda Hindiston tomonlarga tashlab kelib, sog'-salomat oilalarga, oila a'zolarining qatoriga kelib qo'shilishlarini, tezroq mana shu qatorimizda turib, to'y marakalarimizda xizmat qilishlarini davom ettirishlarini Allohdan so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar. Jiyanimiz Anvarjonga Alloh tomonidan jigar sirrozi kasalligini beribdi. Anchagina katta mablag' ketar ekan. Mana shu mablag'ni yig'ilishida mana shu qishlog'imiz yoshlariga qilgan mehnatlariga uchun rahmat. Hammamiz oilamiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Alloh ularga qilgan mehnatlarini ajrini Alloh o'zi bersin. Rahmat. Mana jiyanimiz Dilshoda ham o'zini jigarini beradigan bo'ldi. Akasiga, qizimizga ham rahmat. Alloh shifosini ham bersin doim. Rahmat hammalarga. Oxirgi hisobotimiz Anvarjonni o'ziga 24360 dollar berib yuboryapmiz, o'zi bilan olib ketishida. Yana bizda 26 million so'm qolyapti. Unda yana hali qutularimiz bor, hali yig'ishtirib kelganimiz yo'q, uni olib kelib turib, kechqurun yana hisobotda aytib qo'yamiz. Keyin yana 13 million 167 ming yana bilet vizalariga berdik. Shulardan tashqari 24360 dollar berib yuboryapmiz. Qolgan yana plastik qo'lida viza plastik olib ketyapti. Buni 26 million so'mda keyin orqadan jo'natib turiladi, xavfsizlik jihatidan. Uni yana Anvarjon hozir ketgandan keyin aytta davolanishda, yana aeroportga borgandan keyingi holatlari, jo'natib yuborishimiz, keyinki tushgandan keyingisi va operatsiyaga kirib chiqqandan keyin holatlar hammasi yana guruhda ko'rsatib e'lon qilib turiladi. Buni davomida yana kamchiligi bir nima bo'lsa, yana shu betdan pul jo'natib turish uchun shu karta qildik alohida. Keyin plastikimiz ishchi faoliyatda. Chunki hozir biz jo'natib beradigan pulimiz operatsiyaning o'zigada. Undan keyiniga yana operatsiyadan chiqqandan keyin yana ozgina bir 20 kun yetta turar ekan perevazka nimalar bilan. O'shalariga yetmagan holatiga keyin betdan shu 26 millionni kam ketdi yana qilingan ehsonlarni qo'shib turamiz. Mabodo ortib qoladigan bo'lsa yana bir bemorimiz bor ekan, o'shanga ehson qilishga harakat qilmoqdamiz. Assalomu alaykum. Aziz birodarlar, qo'ni qo'shnichilik, mahalladoshlik mana shu vaqtlarda sinovda bilinar ekan. Biz o'ylaymizki, boshqalarga bir ibrat bo'ladigan holatda ishlar tashkillashtirildi. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin. Qishloq ahliga ham rahmat. Mana tepalik atrof qishloqlardan ham shu mablag'ga yig'ilishga bir yordam bo'ldi. Hammalaringizga Alloh taolodan tinchlik, xotirjamlik, hamisha tanlang sa'd bo'lsin. Hech kim bu dardga yo'l olmasin. Shu birodarimizni ham Allohdan so'raymiz duo qilib, tezroqgina tuzalib yana bir safimizga qo'shib, yil hayot xizmatida bardavom bo'lishini Xudodan so'raymiz. Amin. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Ilohiy Parvardigor olam. Mana shunday ulug' Ramazon kunlarida dargohingga duoga qo'l ochdik, Parvardigor olam. Mana shu Ramazon hurmatidan dargohingga qilayotgan ozgina duolarimizni o'zing qabul qilgin. Mehribonlik qilib dard beribsan shu birodarimizga ham Allohim o'zing shifosini ham bergin. Uzoq o'lkalarga borib duo izlab ketyaptilar. Xudodan so'raymizki, o'sha yerlardan shifo topib kelib, sog'-salomat bo'lib, qatorimizda mana shu el xalq xizmatidan yana bardavom bo'lib, o'zingni ibodatingda bardavom bo'lib, Parvardigor sog'-salomat yurmoqlingizni Xudodan so'raymiz. Hamisha uzoq yillarga birgalikda, tinchlikda, omonlikda, hamjihatlikda yashab o'tmoqligimizni Alloh hammamizga nasib etgin. Mana shunday yaxshi qilingan harakatning natijasini mana ko'rib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu tashkilotchilardan ham qancha qo'lidan kelgancha bergan mablag'ini sharofatidan
Perverdigar hammalarning ajri savobini ziyoda qilib bersin. Yurtimizni Xudo tinch qilsin. Tinchlikni barqaror bardavom qilsin. Bundan buyog'iga hamisha yaxshiliklarda, tinchlikda, xursandchilikka mana shunday birgalikda bardavom bo'lib, hamjihat bo'lib harakatda bo'lmoqligimizni Xudo bundan ham ziyoda qilsin. Allohumma salli va sallim va barik ya arhamar rohimin. Ahmed.